Assalomu alaykum D7 YouTube kanalining obunachilari. Bugun biz Askoni G'azalkentdagi filialiga kelganmiz. Aynan shu avtomobil o'zimizning avtomobiliga 4 ta o'zini radnoy balonni taqamiz va eksperimentni boshlaymiz. Undan keyingisi avtomobilga sep taqamiz. Sep taqib qanaqa yurishini tekshiramiz va undan keyin eng asosiy joyi avtomobilga qishki balon, rostagasim qishki balonni taqib eksperiment qilamiz. Sizga qaysi biri qulayligini videoni oxirigacha ko'rsangiz bilib olasiz. Bu 4 ta balon, 2 ta balon yechib qo'yishibdi. Bu videodan maqsadimiz odamlar yangi mashina olganda o'zini radnoy balonda yurishadi yoki tog'ga chiqishmoqchi bo'lgan paytda baloniga sep taqadi. Bir xilla bo'lsa qishki balon taqib oladi. O'sha qishki balon bilan menimcha maza qilib yuradi. Biz bu videoda sizga qaysi biri sizga ko'proq foydali va manfaatli bo'lishini ko'rsatib bermoqchimiz. Bu hech qanaqa reklama emas, sizga manfaatli video bo'ladi do'dam. Va bu balon bilan do'dam yetib olamizmi? Anaqaga tog'ga chiqib olamizmi? G'azalkentdan tog'gachami? Ha. 12 kilometr. 12 kilometr. Lekin tushlari yaxshi ekan-ku. Yetmaydi. O'zini radnoy balonda o'zini. Shu joyda sizga reklamangiz bo'lishi mumkin edi dadam. O'zini radnoy balonlarini taqib oldi. Ana endi sizlar bilan tog'ga chiqib bu mashinani balonlarini birgalikda his qilamiz. Qani ketdi. Azizlar, tabiatimizning go'zalligini qarang. Ayniqsa qor yog'ganda buni go'zalligini qarang. Xullas, mashinamiz tayyor, eksperimentni boshladi. Bizning mo'ljalimiz ana o'sha ko'rinib turgan znakka oldigacha chiqib borishimiz kerak. Birinchi eksperimentni o'zini radnoy balonda boshlaymiz. Qani ketdi. Aytgancha eng asosiy joyi hozir Johir mashinaga o'tirgandan keyin, zavat qilgandan keyin Johir qishki rejimga qo'yib olishing kerak bo'ladi. To'g'rimi? Albatta, sizga ham tavsiya qilamiz. Ko'pchilik negativ bo'lib ketdi. O'tgan safargi elektromobillar chiqa olmadi, yura olmadi deyishdi-ku. Ana o'shanda nima qilishdi odamlar? Xato nimada bo'ldi? Ko'pchilik qishki rejim yoqmasdan harakatlandi. O'shanga mashina zo'r balon taqsiz ham, sep taqsiz ham buksavat qo'ruradi. Buksavat qo'ruradi. Qishki rejimga o'tkazsiz, balon aylanib ketayotganda u sekinlashtirib yuboradi. Qaysi taraf balon aylanib ketayotganda u sekinlashtirib to'g'irlab oladi. Xo'p, hozir gakini ham ko'rsatib ketamiz, qanaqa bo'lishini, aynan gak avtomobilda qanaqa bo'lishini ham ko'rsatamiz. BYDda ham bor, u sizni Gentrezda ham bor, mani Cobalt'imda ham, xullas hamma mashinada bor o'zi. Lekin topib olishingiz kerak bo'ladi. Mana bunda ozgina qiyinroqmi? Agar odamlarga qiziq bo'lsa, kommentariy yozib ketishsin, shu haqida ham alohida bir O'zbekistonda bor mashinalardan shunaqa kontent qilamiz. Qanaqa qiladi, qanaqa zo'r ideya. Zo'r ideya. Agar sizga qiziq bo'lsa, avtomobillarni qishki rejimga qo'yish qaysi mashinada qanaqaligi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozib keting. Biz shunga tayyorlanib alohida bitta video post qilamiz. Mashinalarning modelini yozib ketsalar ham bo'ladi. Zo'r ideya. O'sha spiskadagi mashinaga ham qilsak bo'ladi. Nima desinlar? Mashinalarning modeli va qishki rejimini. Ha. Aytib keting aka, haqiqatda kommentariyaga yozib keting, bizga ham manfaatli bo'ladi. Ommatan ko'pchilikga manfaatli bo'ladi. Boshladingmi? Ketdi. Davay, senga omad. Qani? Mashinani D'ga qo'yyapmiz, ko'ryapsizlar, eko rejimda turibdi. Eko, normal, sport o'zini 3 ta rejimi bo'ladi. Bundan tashqari mana bu yerda iPedal degan gakki bor. Bosib tursak, iPedalga o'tadi. Ya'ni o'sha qishki, ya'ni nima desa bo'ladi? Balon aylanib ketmaydigan rejimga o'tadi. Mana bunda iPedalga o'tqizdik yana. Qishki rejimni yoqding? Yoqdim. O'zini radnoy balonda ana endi tepaliga chiqamiz. Ketdi. Hayda. Voy, botdi. Ya bo'ldi, qiynama, foydasi yo'q. Menimcha chiqa olmaydi. Mashinadan o'ta olaysanmi? Bitta gaz bosib chiqa olaysanmi? Qani bitta qilib ko'r. Yana bitta shans beramiz. Asadbek qoch. Qani? Davay. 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 Voy, ketib qoldi mashina. Javob to'xta, men tormoz bilan tushma. Ha, tormoz bilan tushma.
Menimcha bori. Ya bo'ldi, pishding. Pishding. Bu baloningda bori chiqolmaysan. Sen orqaga g'it ketib qaragin. Ya bu balon yer ochuvligida ham sirpanib ketdi. yer ochuvligida shunaqa bo'lyapti. Juda ham ehtiyot bo'lasizlar. O'zini radnoy balonida bunaqa joylarga chiqishga harakat ham qilib ko'rmang. Eng minimumi nima qilishingiz kerak? Balonni birga tushirib olasizda. Eng minimumi shu. Atak sep taqing yoki zimniy balon taqishni tavsiya qilamiz. Endicha ozgina oldiga chiqasan, sekin xodi bilan tushirib olasan. Ozgina oldiga yetarsa, ham ko'ti sal kiramida otdimda. Ha, bu yoqqa opasniyda. Opa. Давай. Rulni bo'ring naborotiga. Rulni nabarot qiling. Aha. Rulni orqaga yurursinlar. Davay, bo'pti, yur oldiga. Oldiga yuring. Hop. Hop. Toshlayman. O'zini xodi bilan tushirmasang ketib qoladi, dodam. O'zini radnoy balonda umuman tavsiya qilmaymiz, ehtiyot bo'lasizlar. Yozgi balon va o'zini radnoy balonda ehtiyot bo'lasizlar. Ha, ayniqsa inamarkalar. Qanaqa balonligini aytmay qo'ya qoling. Endi sep taqib chiqib ko'rish kerak odam. Olib keling, mana tayyor. Xo'p, sep taqib endi mana shu hozirgi zamonaviy sep bo'ladi. Shuni taqib turib chiqib ko'ramiz endi. Ham Yordam ko'rasam, berarmikin? yordam beradi dodam, yordam beradi xudo xolisa. Aylanib ketib qolmasin. Ya, aylanmaydi. Cho'tki bo'ladi. Nechi pul turadi bu? 500 minglarga oldik. 500 ming. Bitta komplektimi? Ha, butun mashinaga 6 ta dona bo'ladi. Ha. Ikkita oldiga taqiladi, to'g'rimi hozir bu? Tortadi. Vidushi tomoniga taqiladi-da. Ikkita vidushiga, bitta orqaga bo'ladi. Hozir qarang, 1, 2 ta, 3 tasi bitta balonga, yana 3 tasi bitta balonga, to'g'rimi? Unaqa taqsak ham bo'ladi. Nechta dona 6 bunda? ta dona. 6 ta donasi 500 ming. 500 ming. Menimcha, Zimniy balon taqqan yaxshi-yu, ozgina qo'shib. mayli, o'zingiz videoda tushunib olishadi. Taqib olaylik. Bunda shaharda yura olmaysiz. Yo'q, umuman, katta yo'lda bir soatiga maksimum 50 dan oshsangiz, bu menimcha tamom bo'ladi. Yedirilib ketadi, men tushib qoladi. Materiali kauchukka o'xshagan material ekan-a. Taqish ham qiyin ekan. Qarang, diskan orasiga qo'lingizni tiqasiz, kirib bo'lib ketadi. Har bir taq, yech. Ha, Balon to'g'ri. qo'ygan yaxshi ekan, bittadan. Ana bitta yurg'izib ko'ringlar hozir. Nima bo'ladi hozir? Hali stoyitmi? Hali stoyitmasmi hali buni taqish hozir? 500 mingga olding ham deylar. Buni taqib yetishni, taskasini qaragin, ko'pligini. Mana topdim donam. Topdingmi? Ham 500 mingga uni olib, ham alohida perchatka olar ekansiz. Zamonaviy seplarni taqib oldi. Ana endi tayyormisan? Qishki rejimga olding-a? Oldim. Ketdi. Qishki, ya'ni seplar taqilgan holatda hozir tepaga chiqamiz, ko'ramiz. Boshladi. Vo! Yuryapti. Yaxshi. Hozircha yaxshi. Hozircha yaxshi, ha. Chiqib ketdi. Znakka oldigacha почти chiqib qoldi. Yarmisiga keldi-ga javob. Ozgina qoldi. Hop, sep bilan chetgacha keldi, mana ko'ryapsiz. Bundan bu yog'i ko'ryapsiz-a? Hop, qor bilan muz aralash. Ana endi chiqib ko'ramiz. Ketdi, davay javob, boshladik. O'xti. Xohlasang, mamnaq qilamiz. 1 metr orqaga yana. Bo'ldi.
Zo'r. Mana mashqdan boshlab bemalol nagruzkasiz. Ketdi. Sekinroq. Nima qilamiz? Qaytamizmi? Chiqamizmi? Ko'zing yetyaptimi? Chag'al chiqib ketdi. Sep ham yordam bera olmayapti. Qishki balonda qanaqa bo'lar ekan, javob? Voydali. Yo, unaqa qiynama. Undan ko'ra, ya men chiqa olmaydi. Qoldi-ku, yarim yo'lda qoldi mana. Nima qilamiz? Zimni taqamizmi? Yerni ko'lab tashladi, ko'ryapsizmi? Lekin ham yo'q. Johir, menimcha ko'zim yetmadi, lekin yog'iga chiqa olmasa kerak. Nima deb o'ylaysan? Lekin shag'ali ham chiqib ketdi-da. Men bu sep yordam ham bera olmayapti o'sha. Tepali bo'lganiga menimcha Qishki zimni balon taqib chiqib boqamizmi? chiqib ketsa. Qani ketdi, zimni balonni tekshirib ko'ramiz. Akalar o'zingizlar ko'rdinglar, hattoki zamonaviy sep taqqanimizda ham chiqa olmadi. Aslida sepni o'zi maksimum mana shunaqa joylarga chiqib olish uchun taqiladi, lekin uni shahar ichida yoki qanaqadir bir 1 kilometr, 5 kilometr, 10 kilometrga haydab bo'lmaydi. Chunki maksimum bu sep bilan yursangiz bir 20 kilometr tezlikda yurishingiz mumkin. Undan u yog'iga yura olmaysiz. Xullas endi qishki balonni taqamiz, sizlarga rezultatni ko'rsatamiz. Qani ketdi. Ko'rdinglar, yarim yo'ldan qaytdi. Javob qalay bo'ldi o'zi? Ichida qo'rqinchlik bo'ldi-yu. Yo'g'i. Yordam bermadi lekin. Sep burishib qoptimi? Ha? Bunaqada shag'alga chiqilamdi-da. Mana buni yechkin. Voy, ana yechmoqchi. Qo'l qoping qani? Bu sep ahvolini qarang. Mana buni ezib qo'yibdi, mana buni qara. Ko'rdingizmi ahvolini? Yo, mana bu Johir e'tibor berding, mana qara. Mana sasokki mana buni ezib qo'ysa, balon dami ham chiqib ketishi mumkin. Kulib qopti ham temirlar. Yo'q-a. Diskani qirib qo'yishi ham mumkin ekan-da. Mana singanmi? Mana shag'alda. Mana ham uzilibdi mana. Mana bu joylari qarang, uzilib ham ketibdi. Bu nobop narsa ekan, unaqa ishonchli emas menimcha. Qarang, buni ahvoli qanaqa? Ahvoli juda ham yomon. Mana ham uzilibdi. Uzilgan, mana bu joylari bor. Mana bu ham tomon bo'libdi, qarang. Mana bu joylari uchgan o'zi. Aytolmadi, juda ham qisqa masofalarga, mana shunaqa ozgina tepaliklar, juda ham shunaqa joylarga menimcha asq qotib qolishi mumkin, lekin uzoq masofaga umuman bu yechim emas. Shunaqa. Uzilib ketibdi qani. Voy dali. Bunga ishonib tog'ga chiqib ketish xatoni deyman-da. Shunaqa ekan. Ya aka almashtirib bering. Bu balonni qishki balonga bo'lmadi, bu chiqa olmadi. Sepda ham chiqa olmadi. Sepda ham chiqa olmadi aka. Qishki balon taqib bering endi. Qishki balonlarni taqib eksperimentni davom ettiramiz. Askodan Birway qishki balonlarini taqib oldi. Agar siz Askodan balon sotib oladigan bo'lsangiz, ustanovkasi mutlaqo bepul. Undan tashqari har 10 000 kilometrda kelasiz, balonlaringizni perekitka qilib berish mutlaqo bepul. Sezonli balon deysizmi, qishki balon deysizmi, shipuchi balon deysizmi, hammasi xudo xohlasa yerda bor. Naqdga ham, nasiya savdoga ham arzon narxlarda Askodan xarid qilsangiz bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab 60 ga yaqin filiallarimiz bor. Bemalol o'zingizga qulay joyga kelib balon taqib ketishingiz mumkin bo'ladi. Qishki balonlarni taqib oldik. Qishki rejimga o'tqizdingmi? Tayyor. Tayyormisan? Ana endi bosamiz. Biza hozir zimni balonni taqib kelgunimizcha ko'ryapsizmi yo'llarni? Yo'llar ancha bo'shab qolgan, lekin juda ham sovib ketdi. Odam so'yapti juda ham. Menimcha borgan sari yaxlashni boshladi. Maksimalni biza qor bor joydan yurib, aynan o'sha ko'ryapsizlar, o'sha ko'rinib turgan znakka oldigacha chiqishimiz kerak bo'ladi. Bundan oldingi ispitaniyada eng maksimum chiqqani yarmisigacha chiqa oldi. Ana endi qishki balonni
qanaqa bo'lishi, o'zini qanaqa tutishini sizlar bilan ko'ramiz. Boshladik. Oltita garchilik bor, oltita garchilik o'tmayapti. Bor, shunaqa sovuq. Javohir tayyormisan? Ketdi. Voy. Lekin chiqib ketyapti, qarang. Chiqyapti. Chiqadi-yu menimcha. Voy, qoldi. Ya. Chiqib ketyapti. Qarang. Voy, gap yo'q lekin. Tezlashamiz. Chiqdi. Voy, gap yo'q. Ko'rdi, oldingizmi? Chiqib ketdi. Gap yo'q. Bormi? Voy, chiqib keldi o'sha yoqqa lekin. Javob. Voy. Gap yo'q lekin. Dadam, Qishki balonni. siz ham zimni taqoyapsiz. Prosta super. Qanaqa tutdi? Orada qiynaldi. Stop, yo'l ham mamnaqa ekanda, tekismasdi. Maksimalni qorda haydashga harakat qildi. Gap yo'q lekin bor. Ha, zimni balon rostdan ham o'zini so'zini aytadi. Men birinchi marta 2011-yil zimni balon odamga taqib berganman. O'sha paytda esingdan sanga aytib beruvdim-ku. Charchab qoldi odam shu yoqdan chiqquncha. Ham balandligini qarang. 2011-yil odamga birinchi marta shu kobitlariga qishki balon taqib berganman. O'shanda qishki balonni qobiliyati, nimalarga qodirligini bilgan edim. Uni rostdan aytaman, aka, agar siz taqib ko'rmagan bo'lsangiz, tavsiya qilaman. Zimni balon taqishni va qorli yo'llarda yurgan paytingizda rezultati qanchalik zo'r bo'lishini o'zingiz his qilasiz. Rostdan manfaatli bo'ladi. Samimiy tavsiyam. Misol uchun bir oygina qish qoldi deysiz, men qishki balon taqmayman deysiz, lekin xudo ko'rsatmasin bir sirpanib ketib qolib, etbitga tekkizib olsangiz hamchi o'sha balonni pulidan ko'proq pul ketib qoladi-da. Endi oddiy misol qilib keltiraman. O'zingiz ham oyoq kiyimingizni, ana yozgi oyoq kiyimni qishda kiymaysiz-ku. Qishda qishki oyoq kiyim kiyasan, yozda yozgi oyoq kiyim kiyamiz. Shuning uchun aka, men bu narsa chin ko'ngildan tavsiya. Chunki 2011-yildan beri o'zim ishlatib kelyapman. Uyimda bor 99% avtomobilni ham letniy baloni, ham qishki baloni bor-da. Ya'ni buni men o'zim foydasini ko'rganim uchun sizga qo'rqmasdan tavsiya qilaman. Ko'rib turibsiz, mana eksperimentda nima bo'ldi? Javob, mana o'zing haydab chiqding. Oddiy balonda qanaqa bo'ldi, sep taqilganda qanaqa bo'ldi, mana hozir qishki balonda qanaqa bo'ldi? Oddiy balonda, zavodskiy balonda aylanib keturdi, оборот yaxshi berdi, aylanib keturdi. Sepda оборот yaxshi bo'ldi, aylanib keturdi. Bunda оборот tushdi, lekin sekin bo'lsa ham chiqdi. Mana men bu tishlarini bitta ko'rsating-da. Bunda qishki balonda e'tibor bersangiz, protektori mana chuqur bo'ladi, mana mayda ko'rasiz. Mana buni protektor ichida yana bo'lingan bo'ladi. Bu narsa sizni yo'lda juda ham ishonchli yurishingizga, sirpanib ketib qolmasligingizga juda ham bir yordam beruvchi omil deb qo'rqmasdan ayta olaman. Shunaqa gaplar. Bugungi eksperimentimiz agarda sizga yoqqan bo'lsa, manfaatli bo'lgan bo'lsa, bitta like qo'yib qo'yasiz. Askoni va bizning D7 profillarimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Sizlar uchun sovudi, shunaqa zo'r kontentlarimiz. Buning uchun Asko O'zbekiston profiliga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Azizlar, ko'ynimiz to'lgani yo'q. Shunda ham biza qor qidirib oltin olmagacha, ya'ni piramidagacha yetib keldi. Ko'rib turgan mana shu tepaligiga qarab chiqmoqchimiz. Javob, tayyormisan? Tayyor. Ketdi. Qishki rejimga olamiz. Ya'ni bu qishki balonlar turibdi hozir. Qishki balonni oxirigacha test drive qilamiz. Ketdi. Bos. Ketdi. Javob, bos. Bemalol.
Bir tinga olmayapti-yu. O'l. Loymasmi chiqib? Loy bo'lsa chiqib botib qolmasin deb otuvdim. To'xtamaymiz, bosamiz. Ha, loyda. Mana ko'rasizmi? Shuncha qorgacha chiqib bordi. Bu yog'i uje tepali i plus loy ko'ryapsiz-a? Tegi loy chiqyapti. Menimcha bu yo'lda javob Botib qolamiz. Ha, botib qoldi. Qani yumshoqligini qaragin tegin. Qoram balandda. Ha. Menimcha asfali bor yoki tegi muzlagan bo'lsa ham chiqib berishimiz kerak. Qarash kerak yo'llar. Ketdi hozir yana tepaga chiqamiz. Dalch yuramiz. Ketdi. Hozircha yaxshi lekin. Hozircha yomon emas. Tepalik. Ustiga tayyor qilmas qilasiz. Gap yo'q. Lekin loyi hisobiga borib, katta ehtimol bilan bunaqa yo'lda botib qoladi. Qishki balon bo'ladimi, yozgi balon bo'ladimi farqi yo'q. Loy bo'lsa, tegi loy bo'lsa botadi aniq. Kun tugayapti, biza 4-lokatsiyaga yetib keldik azizlar. Mana qishki balonni yana bitta isboti местный mashina zimniy balonda turibdi. Xullas Javohir, agarda sen mana shu yo'ldan olib chiqib bersang, menimcha bor obunachilarimizning hammasi xudo xolisa qishki balon taqishadi. Yo'lni ko'ryapsan? Chiqa olasanmi? Harakat qilamiz. Agar mashinadan chiqsam, sepchilarning biznesi o'ladi lekin. Zato zimniy balon sotadigan odamlarni ish yurishadi. Zimniy balonni, ha, davay, boshladik. Ketdi. Bos do'lam, davay. Bismillah. O, birinchi papitga, orqaga. Yomon emas, birinchi papitga. Taxminan tushundingmi boshqa ketib qolganini? Tushunsan, oyoqqa ag'darilib ketmagin. Ha, bu yo'q. Menimcha bu yoqqa taqashing kerak. Davay, bismillah, boshladik. Zo'r. Orqa oldi. Ketdi oldiga. Ha. Voy, to'xta. Javohir, oyna ochgin. Ay pedal yoqilmi? Yoqmi? Nima? Tegi tegib qolyaptimi? Go! O'ngga! Zo'r! Chuqurga kirib qolyapti. Yo, tegi tegib qolayotganini bitta olgin-da. Mana qarang, tegi tegib qolyapti. Ketdi. Bismillah. Voy, gap yo'q. Yo tomoni botdi. Chazor ish berardi-da hozirda. Yo, Otabekga yetdim qizig'i. U ham taqmadimi? U ham taqmadi. Bo'pti dedim. Ovoz bering, ovoz. Voy, qandoq? Kirib ketdimi? Lekin bor tegib qolyapti. Ne tushding? Men bilan qor deb o'ylab uni. O'zbekistonda shuncha qor. O'zbekistonda shuncha qormi? Tegi tegib qolibdi. Chiqib ketadi, просто teganiga. Havo harorati -5,5. Biza uje Chimyonga yetib keldik akalar. 4-lokatsiyamiz. Mehnatlarimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida bitta like qizartirib yuboring. D7 YouTube kanali va Askon YouTube kanallariga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi sonlarda Ko'rishguncha